Halima Xudoyberdiyeva 1947-yil 17-may kuni Sirdaryo viloyatining Bayovut tumanida Ummatqul Xudoyberdi o'g'li va Shafoat Xonnazar qizi oilasida dunyoga kelgan. O'rta maktabni tugatib, 1968-1972 yillar mobaynida Toshkent davlat universitetining jurnalistika fakultetini tamomlagan. 1998-2003 Sanam jurnalida bosh muharrir o'rinbosari, 2004-yildan 21-asr gazetasida bo'lim muharriri lavozimida faoliyat yuritgan. Halima Xudayberdiyevaning ilk she'rlari o'quvchilik yillarida, ya'ni 1964-yilda Yangiyer tumani gazetasida bosilgan. Shundan keyin uning ilk muhabbat, Oq olmalar, Chaman, Suyanch tog'larim, Bobo quyosh, Issiq qor, Sadoqat, Muqaddas ayol, Bu kunlarga yetganlar bor, Hurlik o'ti, To'marisning aytgani, Yo'ldadirman va boshqa she'riy kitoblari nashr etilgan. Halima Xudoyberdiyeva o'zbek she'riyatiga samimiy insoniy tuyg'u va fazilatlar, sevgi va sadoqat, mehr va muruvvatni tarannum etuvchi shoira, o'zbek xotin-qizlari orzu va armonlarining kuychisi sifatida kirib keldi. Uning tasavvuridagi ayol har qanday xalq va mamlakatning kelajagi, sog'lom va barkamol yoshlarni yetkazib beruvchi mo'jizaviy kuchdir. Halima Xudayberdiyevaning she'rlari ko'plab xorijiy tillarga tarjima qilingan. To'fon Minnullinning Alla piyesasi Halima Xudayberdiyevaning avtorlashtirilgan tarjimasida O'zbek Milliy akademik drama teatri sahnasida qo'yilgan. Birinchi chaqiriq O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi deputati, Hamza nomidagi O'zbekiston davlat mukofoti laureati, O'zbekiston xalq shoirasi. 2017-yil 17-may kuni xalq shoirasi Halima Xudoyberdiyeva El-yurt hurmati ordeni bilan taqdirlandi.